Hamiga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bizani ashaddiy muxlislarimiz, barchangizga kattakon rahmat. Xudo xolasa sizlarning sharofatlaringiz bilan 200 ming obunachi bo'ldik, uzi 200 ming bir olib ketdi. Ertalab chiqib olmadim, mana shundasa do'stlarimiz bilan saunaga borib edik, video chiqdi. Shu vaqtda telefondan suv tashlab edik. Uzina kelolmayapti, sunadi. O'chib, simlarni zamikani oldim, shu telefon yonmayapti. Barchangizga kattakon rahmat do'stlar, qo'llab-quvvatlab tursa, kommentariya yozib, portlatib yotsa katta rahmat. Xudo xolosa sizlar bilan birgalikda 1 million ham boramiz. Hali obuna bo'lmang ko'rgan odamlar ko'p. Kimdagi yangi bo'lsa, shu qizil tugmachani bosib qo'yinglar. Obuna bo'lmang ko'rgan odamlar ham ko'p do'stlar. 60-62% kanalimizda. Agar hamma obuna bo'lib qo'ysa, 400-500 ming olib ketamiz aka. To'g'rimi Akbarbek? Ha, hammangizga rahmat. Ha. Mən həm şu azmaz olsam qollab, qovatlab duranlar üçün rəhmət. Əkbər bəy, 500-500-də ötdü, ya 500 ya 500-də ötdü, xuda xalasa. 500 bunun durdu. Az qana yardımlar gəyək ötdü, xuda xalasa. Keyinki məsələ dostlar, aş. Aşını xuda xalasa belgiləb, ertirək aytamız. Ləvs. Xuda xalasa boladı. İndi bizə hazır 200 ming bo'ldik ku oshqani deb ko'p odam ham kommentariya yozdi. Agar biz ertaga qo'yadigan bo'lsak, keyin ko'p odam xabardor bo'lmaydi. Qaladdan i qachon oshda berishlari mumkin. Bu narsani zarani hafta 2 hafta aytib bursak, ko'p odam biladi. Shuning uchun biz hozir bizani planimizda bir 150-200 odam yesdi. Ha? Cheka. 475. 150-200 odam keladi deb o'ylatibmiz. Balkim ko'p raqam kelishi mumkin. Agar hech kim xabardorsiz aytib bersak, aytsak u ko'p odam gelmaydi da, shuning uchun hozir ham bizam ozgina byudjetim taraflama, ozgina sal finansim nima o'tibdi. Hozir mashina oldik, Spark avtomat. Shuni oformlaniyasini aytdik. Keyin ertang 18-i do'g'on kun, yangi yil nasi, balani do'g'on kuni, shu o'sha byudjet ozgina finansda problema o'tibdi. Mana planim shu 7-yanvar, 10-yanvar atroflarida xalqqa aytib yursam, videolar boshlarida do'stlar, yana ishi kunda osh ya işi günde xudo xolosa belgilab qo'yibmiz deb aytib borsam, odamlar uje в курсе дела bo'ladi da. Ya'ni bilib qo'yadi. Palon günde javlonni javlonnikini osha deb oshiningda do'stlar. Avo ko'pchilikning ishi bor, yumushi bor, shularga qarab planlashtiradi. Hozir bizga sirozi qo'yib bersak, bo'lmaydi da. Kam odam keladi. Bo'lgan ming qoladi. Bizga niyatimiz sizlar bilan ko'rishish, shu donishish yaqindan shu shunchalik poddeshat, shunchalik yordam etdi do'stlar. Rahmat. Shu an sizlarga bir minnatdorchilik bildirish, uni bir boshqa niyatda emas. To'yxonada bo'ladi, xudo xolosa, bir to'yxonani belgilaymiz Xivada. Kelaverasiz do'stlar, hali to'yxona qaysi to'yxonada bo'lishini o'zim sizlarga chiqib aytaman, xudo xolosa. Xudo xolosa. Barchangizga kattakon rahmat. Like-lang gumburdab tashlanglar do'stlar. Gelolmaydigan yurtdoshlarimiz bo'lsa, musofirda ishlab yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, alashtirmaysizlar. Endi ospedatsiyaga kelinglar, xudo xolosa xursand bo'laman birgalikda. Xudo xolosa keyingisi 500 mingda. 500 mingda yana pul beramiz. Aktiv bo'tsa bo'lgani. Xudo xolosa. Sog'inma. Pul beraverali. Men ham 100 ming, 200 ming bo'lar. Sen ham 10 ming o'ngda berasan? Beraman. Bu isa. Qaralaga. Sağ olun. Hamiga rahmat.